Assalomu alaykum Kenay, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'shni bir iltimos bilan chiqqandim yoningizga. Bilasiz, umr yo'ldoshim o'tib qolganidan keyin ancha qiynalib qoldik. Mana bu yagona suyanchiq qizim yurak barogi bilan dunyoga kelgan. O'shanga doriga ozgina pulimiz yetmay qolgandi. Qarzga pul berib turing qo'shni. Haligi Kenay bilasizmi? Meni ham ishlarim hozir oldingidek emas-da. Bilasiz, biznesmenman, hozir sizonmas. Agar imkon bo'lganda berardim. Faqat to'g'ri tushuning. Haligi mana shuni arzimasa ham olib qo'yarsiz. Voy, yo'q qo'shni, o'zingiz ham imkoningiz yo'q ekan. Men boshqa odamdan topaman. Siz hech xijolat bo'lmang. Yura qol qizim. Xo'sh o'g'lim gapiring, kim ekan? Qo'shnilar dada, arzimagan narsa so'rab chiqishibdi. Berdingizmi? Hamma kelgan odamga narsa beravermayman, dada. Shunaqa deng. Barakalla. Barakalla o'g'lim. Qani men bilan yuring-chi. Assalomu alaykum hoji buva, yaxshi o'tiribsizmi? Mana bu nabirangiz, meni o'g'lim. Hozir qo'shnimiz yetim farzandni katta qilayotgan nogiron ayol yordam so'rab chiqsa, yordam bermasdan yuziga darvozani yopib qo'ydi. Kecha nafaqa pulini olurdim. Qo'shni ayolga beringlar yordamga. Ko'rdingmi, bolam? O'zi shu boboyni tarbiyasini olganmisan? Meni tarbiyamni olganmisan? Men seni tanimay qoldim, bolam. Qachondan beri yetimga, miskinga, nogironga, kambag'alga bemehr bo'lib qolding, ha? Ey bolam, bu ayolni eshigimiz oldiga balkim Alloh jo'natgandir. O'sha qiladigan xayri ihsonlarimiz orqasidan Alloh oilamizni qaysidir falokatdan qutqarib qolmoqchi bo'lgandir. Sen-chi? Sen nima qilding o'zi? Ha? Kechiring. Kechiring dada. Xato qilib qo'ydim. Ul ko'zimni ko'r qildi. Boshqa qaytarilmaydi dada, xatoyimni to'g'rilayman. Bobojon, dadajon, iltimos kechiringlar. Boshqa qaytarilmaydi, so'z beraman. Hoji buva, nabirangizni kechirasizmi? Ikkinchi bu narsa takrorlanmasin. Kechirasiz-a demak? Xo'p bo'ladi. Siz ham kechiring dada. Kechiraman, o'g'lim. Faqat bitta shart bilan. Xo'p dada. Shu oy o'zimizni Buxoroga vaqf xayriya fondi kelar ekan. Xayriya ehson berishar ekan. O'sha ehsonda bolam, sen ham, men ham, hoji buvang ham birgalikda qatnashamiz. Hoziroq ular bilan bog'lanib, nima yordam kerak bo'lsa, hammasiga yordam berish kerak. Xo'p dada. Tushunarlimi o'g'lim? Hech qachon esingdan chiqarmagan o'g'lim. Tun qanchalik cho'zilmasin, chorasiz kun albatta chiqadi. Umr qancha cho'zilmasin, chorasiz inson qabrga kiradi albatta. Oxiratga zaxira qilishimiz kerak bolam. Oxiratga.